Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. O'zbekiston Superligasining 30-turdan o'rin olgan dastlabki bahslar bo'lib o'tdi. Namanganda navbahor mehmoni bo'lgan Paxtakor 1-1 hisobida durang o'ynadi va o'z tarixida 7-marta mamlakat vitse-chempioni bo'ldi. Qarshida Dinamo bilan 0-0 hisobida durang o'ynagan Nasaf esa o'z tarixida 12-marta O'zbekiston bronza medali sohibiga aylandi. Farg'onaning Neftchi klubi o'tgan turda 6-marotaba O'zbekiston chempioniga aylangan edi. Angliya Premyer Ligasining 13-tur doirasidagi Manchester City Leeds o'yini bo'lib o'tdi. Phil Foden birinchi daqiqadayoq gol urib hisobni ochdi. 25-daqiqada yoshli Gvardiol hisobni oshirdi. Ammo shundan so'ng Leeds ikkita to'p kiritib hisobni tenglashtirdi. Phil Foden 91-daqiqada raqib jarima maydonchasi ichidan zargarona zarba yo'llab shaharliklarga 3 ochkoni taqdim etdi. Mezbonlarning o'zbekistonlik himoyachisi Abduqodir Husanov bu o'yinda zaxirada qoldirildi. Turkiya chempionatining 14-turida Istanbul Başakşehir Qosimposha mehmoni bo'ldi va 3-1 hisobida g'alaba qozondi. 26-daqiqada Abbosbek Fayzullayev jarima zarbasidan chiroyli gol urdi. 45-daqiqada Amin Harit oradagi farqni 2taga oshirdi. Başakşehir hujumchisi David Zilke 75-daqiqada ikkinchi sariq kartochkadan so'ng maydondan chetlatildi. Oradan 4 daqiqa o'tib, Adim Orous oradagi farqni 1taga qisqartirdi. 90+7-daqiqada yana bir hamyurtimiz Eldor Shomurodov o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi va yakuniy hisobni o'rnatdi. 3-1. Başakşehir bu g'alaba evaziga 16 ochko bilan 9-o'ringa ko'tarildi. Bellashuvdan keyin jamoa bosh murabbiyi Nuri Shahin gol mualliflari haqida fikr bildirdi. Shomurodov yaxshi futbolchi bo'lishi bilan birga bunchalik kamtar bo'lishi juda ajoyib. Unda hech qanday yulduzlik alomatlari yo'q. Nima desak bajarishga harakat qiladi va juda professional. Yozda jamoamizga kelib qo'shilgan Abbosbek Fayzullayev va Amin Harit uchun yangi mamlakatga moslashish oson bo'lmadi. Fayzullayev hamda Haritning imkoniyatlarini yaxshi bilamiz. Shuning uchun bu ikki futbolchi Başakşehirda o'ynamoqda. Ikkalasi ham biz uchun juda qadrli. Ular har lahzada o'yin taqdirini o'zgartirishi mumkin bo'lgan futbolchilar hisoblanadi. Bugun ham g'alaba qo'lga kiritishimizda katta hissa qo'shishdi. Abbos jarohat olgandan so'ng uchrashuvlarni o'tkazib yubordi. Qishki tanaffusga kelib u o'zining yuqori darajasiga qaytadi, dedi murabbiy.